Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida sifat nazorati ko'rsatuvi efirda. Gazli ichimliklar choy, qahva kabi doimiy iste'mol qilinadigan mahsulot sanaladi. Zero bugungi kunda har qanday iste'molchi o'ziga ma'qul mahsulotni osongina topadi. Shunga qaramasdan ular orasida gazli ichimliklar xavfsiz yoki xavfli ekanligi borasida turli bahslar mavjud. Aslida gazli ichimliklarning foydasi bormi? Yoki qanday zararlari mavjud? Ularni xarid qilishda nimalarni e'tibordan chetda qoldirmasligimiz zarur? Turlari ko'p gazli ichimliklarning barchasi ham talabga javob beryaptimi? Bu kabi savollarga ko'rsatuvimiz davomida mutaxassislardan javob olishga harakat qilamiz. Bugun esa sifat nazoratining e'tibor markazida gazlangan anorli sharbatlar bo'ladi. Qonunchilikka asosan sotuvchi iste'molchiga o'zi sotayotgan mahsulot haqida o'z vaqtida zarur, to'g'ri va tushunarli ma'lumot berishi shart. Bunda mazkur ma'lumot mahsulotning etiketkalarida, tamg'alarida, texnik hujjatida yoki mahsulotlarning ayrim turlari uchun qabul qilingan boshqa usulda iste'molchilarga yetkazilishi mumkin. Mahsulot haqidagi ma'lumotda quyidagilar ko'rsatilishi lozim. Mahsulot nomi, uning xususiyatlari, muvofiq kelishi shart bo'lgan majburiy talablar, narxi va sotib olish shartlari, ishlab chiqarilgan sanasi, xavfsiz foydalanish qoidalari, yaroqlilik muddati, yaroqlilik muddati tugaganidan keyin kelib chiqadigan oqibatlar to'g'risidagi ma'lumotlar, xavfsiz saqlash shartlari, kelib chiqqan mamlakatning nomi, ishlab chiqaruvchining to'liq nomi va joylashgan yeri hamda manzillari. Ana endi ushbu ma'lumotlarni qo'llagan holda nazorat xaridini amalga oshiramiz. Hozir biz sifat nazorat ko'rsatuvining navbatdagi soni uchun ayni kunlarda urfga kirgan ichimlik hisoblangan, ya'ni anor sokini xarid qilishni maqsad qildik. Bu mahsulot hozir ko'pchilik yoshlar o'rtasida urfga kirgan, o'sha iste'mol qilish. Bu mahsulotni saqlash sharoitiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu yerda juda o'sha sanitariya qoida va me'yorlariga to'g'ri keladi, to'g'ri ma'lumot aka. Va ushbu mahsulotni o'sha laboratoriyada tekshirganimizdan so'ng ushbu mahsulot haqida o'sha sanitar gigiyenik holatini, bakteriologik holatini o'sha laboratoriyada tekshirganimizdan so'ng bu mahsulot haqida biz to'liqroq ma'lumot berish imkoniyatimiz bo'ladi va hozir mutaxassisimiz olim aka yana ham to'liqroq ma'lumot beradilar ushbu mahsulot haqida. Bu mahsulotimizni ya'ni anor ekstrakti qo'shilgan mahsulot hisoblanadi. Bu tabiiy mahsulot emas, ya'ni o'sha ekstraktlar qo'shilgan va boshqa qo'shimchalar qo'shilgan suv hisoblanadi, ya'ni salqin ichimlik hisoblanadi. Bu mahsulotimizni qadoqlanishi va boshqa holatlari bo'yicha bu talabga javob beradi. Mahsulotimizda hozir ko'rinib turibdiki, ya'ni yorlig'ida ma'lumotlar keltirib o'tilgan, ya'ni tarkibi bo'yicha ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Lekin bu yerda ko'rinib turibdiki, buni mahsulotni saqlash sharoiti va qancha haroratda saqlanish kerak va qancha saqlanish kerak to'g'risida ma'lumot yo'q. Lekin shu narsaga e'tibor qaratish mumkin. Buni mahsulotni ishlab chiqarilgan muddati va yaroqlik muddati ko'rsatib o'tilgan. Bu ma'lumot bu mahsulotimizni sanitar kimyoviy laboratoriyaga namuna sifatida olamiz va qo'shimcha chiqqan natijaga qarab turib qo'shimcha ma'lumotlar beramiz. Navbatdagi mahsulotimiz bu salqin ichimlik mahsuloti. Ushbu mahsulotimiz anor mazasi bilan gazlangan limonad bo'lib, bu mahsulotimiz barcha qoidalarga rioya etilgan holda qadoqlangan. Ushbu mahsulotimiz mahalliy mahsulot bo'lib, ishlab chiqaruvchi Family Group mahsulot cheklangan jamiyat tomonidan ishlab chiqariladi. Barcha ma'lumotlar o'zbek tilida va boshqa tillarda berilgan. Saqlash muddatlari xarid qilib olingandan keyin ochilgandan keyin necha kunda foydalanishligi, barcha ma'lumotlar berilgan, ishlab chiqarilgan sanasi va yaroqlilik muddatlari ham ushbu mahsulotimizni qadoqida ko'rsatib o'tilgan. Bu mahsulotimizni iste'molga yaroqliligi va sifatini tekshirish maqsadida sifat laboratoriyasiga xarid qilib olib topshiramiz. 3-chi turdagi mahsulotimiz bu Rossa savdo belgisi asosida ishlab chiqarilayotgan anorli gazlangan ichimlik suvi mahsuloti. Ushbu mahsulotimiz import mahsulot hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasida rasmiy import qiluvchi korxona mahsulot qadog'ida ko'rsatilmagan. Shuningdek, mahsulotning qadog'i butun ishlab chiqarish va yaroqlilik muddatlari joyida. Ushbu mahsulotni sifatini aniqlash maqsadida nazorat xaridi o'tkazib, sinov laboratoriyasiga topshiramiz.
Anor qadimdan sharqda mevalarning shoxi hisoblangan. Bu bejiz emas, chunki vitaminlarga, mikroelementlarga va aminokislotalarga boy mevalardan biridir. O'zbekistonimizda ham anor mevalari xil-xil mazali pishadi. Bu muammoli emas, shuning uchun biz istalgan bozordan yoki do'konlardan anorni topishimiz mumkin. Bazı bir insanlar anorni foydali tomonlarini juda ham yaxshi bilishgani uchun doim iste'mol qilishadi yoki anor sharbatini ham hatto kechishadi yoki anorni o'zini ham mazza qilib iste'mol qilishadi. Bu bejiz emas, chunki anor organizmga foydali xususiyatlari bisyordir. Mutaxassislar gazlangan anorli sharbatlarni xarid qilishdi va shu kunning o'zidayoq sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi hamda Texnostandartni mas'uliyati cheklangan jamiyati qoshidagi akkreditatsiyalangan sinov laboratoriyalariga topshirishdi. Uning natijalari bilan birozdan so'ng tanishamiz. Hozir esa yana bir muhim jarayonga e'tiboringizni qaratamiz. Mahsulot to'g'risidagi ma'lumot, ya'ni yorlig'idagi ma'lumotlar davlat tilida yoki boshqa tillarda taqdim etilishi shart. Mahsulot haqidagi zarur axborotning yo'qligi tegishli organ ko'rsatmasiga asosan bunday mahsulotning sotuvi to'xtatib turilishiga sabab bo'ladi. Bugungi sifat nazorati ko'rsatuvimizda biz 3 xil turdagi gazlangan anor suvi mahsulotlarini tamg'alanishi bo'yicha umumiy ma'lumotlarni berib o'tamiz. Birinchi turdagi mahsulotimiz bu real savdo belgisi asosida ishlab chiqarilayotgan anor suvi, gazlangan anor suvi mahsuloti. Shu mahsulotimiz import mahsulot hisoblanadi. Mahsulot qadog'ida ushbu mahsulotimiz qo'shni davlatdan, ya'ni Afg'onistondan import qilingan bizlarga. Ushbu mahsulotimiz tamg'asida ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddatlari to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan, lekin mahsulot qadog'ida O'zbekiston Respublikasida rasmiy import qiluvchi korxona nomi ko'rsatilmagan. Shu mahsulotimiz tegishli standartning tegishli bandlariga ko'ra mahsulot tamg'alanishi amaldagi texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi normativ hujjat talablariga muvofiq tarzda tamg'alangan. İkinci turdagi mahsulotimiz bu Flavis savdo belgisi asosida ishlab chiqarilayotgan anorli gazlangan anorli suv mahsuloti. Shu mahsulotimiz O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan, ishlab chiqaruvchi korxona nomi Family Group mas'uliyati cheklangan jamiyati. Mahsulot qadog'ida ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddatlari to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Shuningdek, mahsulotni saqlash sharoitlari, tarkibi to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Ushbu mahsulotimiz amaldagi texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi normativ hujjatlar talablari asosida to'g'ri tamg'alangan. 3-chi turdagi mahsulotimiz bu Granat Fresh savdo belgisi asosida ishlab chiqarilayotgan anorli gazlangan anorli suv mahsuloti. Ushbu mahsulotimiz ham import mahsulot hisoblanadi. Mahsulot qadog'ida mahsulotni qaysi korxona nomi ishlab chiqarilgani yozilgan, ya'ni Raun korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Ushbu mahsulotimiz Qozog'iston Respublikasidan bizlarga import qilingan. Lekin mahsulot qadog'ida mahsulotni O'zbekiston Respublikasida rasmiy import qiluvchi korxona nomi ko'rsatilmagan. Ushbu mahsulotni tamg'alanishi amaldagi texnik jihat tartib solish sohasidagi normativ hujjat talablariga muvofiq tarzda tamg'alangan. Xulosa qilib aytganimizda, ushbu 3 xil turdagi gazlangan anor suv mahsulotlarimizning faqat 2 turda, ya'ni tamg'alanishi bo'yicha nomuvofiqlik aniqlandi. Ushbu nomuvofiqlik mahsulotning sifatiga ta'sir qilmaydi. Albatta, bu tamg'alashdagi nomuvofiqlik hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yildagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish va ushbu yo'nalishda davlat va xo'jalik boshqaruv idoralarining hamkorligini samarali tashkil etish ta'minlash to'g'risidagi 59 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yil Mirzo Ulug'bek tumanidagi Ekobozor savdo bozor rastalarida nazorat xarid tadbirlari o'tkazildi. O'tkazilgan nazorat xarid tadbirlari davomida 3 xil turdagi gazlangan anor suvi mahsulotlarini sifatini aniqlash maqsadida mahsulotlar xarid qilindi va ushbu 3 xil turdagi
gazlangan anor suvi mahsulotlarining ikki turdagisida tamg'alanishi uchun nomuvofiqlik aniqlandi. Ushbu aniqlangan nomuvofiqliklar yuzasidan nazorat inspeksiyasi tomonidan ushbu mahsulotlarni import qiluvchi korxonalarga ogohlantirish xatlari beriladi. Agar qisqa muddat ichida ushbu nomuvofiqliklar bartaraf etilmasa, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakilini xabardor etib, korxonalarda davlat nazorati tadbirlar o'tkazilishi rejalashtiriladi. Mutaxassislar gazlangan anorli ichimliklar haqida ma'lumotlar berishda davom etadi. Masalan, un tarkibidagi vitaminlar C vitamini immun tizimini mustahkamlaydi va eng asosiysi C vitamini bu antioksidant hisoblanadi. Eng kuchli antioksidant u qon aylanishini normallashtiradi va shu bilan birgalikda hujayralarni qayta tiklash xususiyatiga egadir. Qon aylanishi yaxshi bo'lgandan keyin bu albatta sizni har qanday ishni bajarishda, har qanday organizmdagi jarayon yoki yurak qon tomir tizimida ham juda ham sezilarli darajada yaxshi ijobiy tomonlarni sezishingiz mumkin. Sizni baquvvat bo'lishingizda, immunitetni oshirishda, kasalliklarga qarshi kurashishni oshirishda ham C vitamini bizga yordam beradi. B vitamini esa miya faoliyatini yaxshilaydi, kayfiyatingiz yaxshi bo'lishi, diqqatingiz, ya'ni konsentratsiya normada bo'lishi va analiz xususiyati, tahlil qilish xususiyati va tushkunlikdan, charchashdan sizni asraydi. Keyingisi esa bu kaliy, kalsiy va foliy kislotasi. Kaliy moddasi ham yurakka quvvatdir. Kalsiy esa juda ham yaxshi bilasiz, bizning suyaklarimiz, tishlarimiz baquvvat, sog'lom bo'lishidan yordam beradi. Foliy kislotasi esa hujayra bo'linish jarayoni uchun juda ham ahamiyatli, ayniqsa homilador ayollar yoki homilador bo'lishni istak qilgan, tayyorlanayotgan ayollarimiz uchun juda ham foydalidir. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, homilador bo'lishdan avval ko'pgina ayollar aynan foliy kislotasini ichishni boshlashadi. Bu bejiz emas. Reproduktiv vazifani yaxshilashda ham foliy kislotasi bizga yordam beradi. Bizga taqdim etilgan 3 xil brend tomonidan ishlab chiqarilgan, hozirgi kunda ko'pchilik sevib iste'mol qilayotgan anor konsentratsiyasiga ega bo'lgan ichimliklar, salqin ichimliklar sifat ko'rsatkichlarini aniqlab ko'ramiz. Bunda ham organoleptik va karbonat angidrid miqdori sifat ko'rsatkichlarini aniqlash orqali 3 xil namunamizga baho beramiz. Organoleptik ko'rsatkichlarimizga baho beradigan bo'lsak, birinchi Royal brendiga tegishli bo'lgan ichimligimizni ichib ko'ramiz. Royal brendiga tegishli bo'lgan ichimligimizni ichib ko'rganimizda organoleptik ko'rsatkichlari normal holatda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Rangi, ta'mi va hidi ham va yorqin rangda ekanligini ham ko'rishimiz mumkin. Keyingi brendimiz Rossa brendiga tegishli bo'lgan ichimligimiz. Organoleptik ko'rsatkichlari bu brendimiz ichimligida ham normal holatda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi o'zimizda respublikamiz ishlab chiqaruvchi Flavis brendiga tegishli bo'lgan ichimligimiz. Bunga ham organoleptik baho beramiz. Bu uchinchi namunamizda ham organoleptik ko'rsatkichlari yaxshi ekanligini ko'rishimiz mumkin. Xulosa qilib aytganda, uchala namunamizning ham organoleptik ko'rsatkichlari normal holatda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keyingi sifat ko'rsatkichimiz bu karbonat angidrid miqdori. Gazlangan ichimliklar tarkibidagi karbonat angidrid miqdori juda ham muhim sifat ko'rsatkich hisoblanadi, chunki karbonat angidridning yuqori bo'lishi turli xil kasalliklar keltirib chiqarishi mumkin. Va
Standart talablarga ko'ra karbonat angidrid miqdori 1 litr tarkibida 10 gramdan oshmasligi kerak. Laboratoriyada tekshirib ko'rganimizda uchala namunada ham karbonat angidrid ko'rsatkichlari 9 gramdan chiqqanini ko'rishimiz mumkin va bularning barchasi standart talablarga javob berishini anglatadi. Ushbu namunalarning sifat ko'rsatkichlarini akkreditatsiyadan o'tgan laboratoriyalarda aniqlash orqali aniq xulosalar berish mumkin. Gazlangan ichimliklar o'z-o'zidan inson organizmiga zarar yetkazmaydi. Shunchaki och qoringa ichish mumkin emas. Bundan tashqari har bir inson gazlangan ichimlik uning organizmiga zarar yetkazish yetkazmasligini bilishi kerak. Chunki har bir organizm o'z fiziologik xususiyatlariga ega. Antioksidant ta'siri esa bu glyukoza metabolizmini yaxshilaydi. Antioksidant shu bilan birgalikda organizmda yig'ilib qolgan shlak, toksinlar va qon tomirida devorlarda yig'ilgan keraksiz hujayralarni hammasini tozalash xususiyatiga egadir. Bu bilan siz yoshirasiz va qarish oldini, qarish jarayonini ham sekinlashtiradi. Anorning xususiyatlari, foydali tomonlari haqida juda ham ko'p gapirish mumkin, lekin bitta zararli tomoni borki, bu qabziyat chaqiradi, ya'ni ich qotishi mumkin. Shunday holatda anor suvini yoki anorni o'zini yeganingizda albatta uni ketidan 200 gram oddiy suv ichib yuborishingizni so'raymiz. Agar suv ichib yuborsangiz, qabziyat oldi olinadi. Va allergik kasalliklarga moyil insonlar, oziq-ovqat allergiyasi bor insonlarga ham anor tavsiya etilmaydi. Ularda tanada yoki terida, yuz sohasida ham toshmalar paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'lib, bunday insonlarga har kuni emas, deyarli juda ham kam miqdorda, bir haftada yoki bir oyda bir marta anorni yeyishlari yoki sharbatlarni ichishlari mumkin. Iste'molchi o'zi sotib olgan mahsulot sanitariya gigiyena, shu jumladan radiologiya, epidemiyaga qarshi talablarga hamda qoidalarga rioya etgan holda ishlab chiqarilgan bo'lishiga va uning hayoti, sog'lig'i, atrof-muhit uchun xavfsiz bo'lishiga, shuningdek uning mol-mulkiga zarar yetkazmasligiga kafolat berilishini talab qilish huquqiga ega. Shu o'rinda mutaxassislardan gazlangan anorli ichimliklar iste'molga yaroqli yoki yo'qligini bilib olamiz. Sifat nazorati uchun mahsulotni aniqlash maqsadida olingan 3 turdagi anor salqin ichimliklari sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasining Toshkent shahar boshqarmasi sanitariya kimyoviy laboratoriyasiga olib kelindi. Va sanitariya kimyoviy laboratoriyada chuqurlashtirilgan laboratoriya tekshiruvlaridan so'ng quyidagilarni aniqlandi. Ya'ni birinchi namunamiz Flavi savdo belgisi ostidagi anor salqin ichimligi. Bularni kadmiy, svinets, tink, med, rutut, mishak toksikologik tekshiruvdan o'tkazilganda me'yordan oshiq emasligi aniqlandi. Ikkinchi namunamiz Royal anor soki savdo belgisi ostidagi anor salqin ichimligi. Bu ham kadmiy, svinets, tink, med, rutut, mishak toksikologik tekshiruvdan o'tkazilganda me'yordan oshiq emasligi aniqlandi. 3-chi namunamiz Rossa savdo belgisi ostidagi anor salqin ichimligi. Bular ham kadmiy, svinets, tink, med, rutut, mishak ko'rsatkichlari bo'yicha tekshirilganda me'yordan oshiq emasligi aniqlandi. Xulosa qilib aytish mumkinki, mahsulotlarimiz sanitar qoida va me'yorlarda ko'rsatilgan normalardan oshiq emasligi va laboratoriya tahlillaridan keyin olingan natijalarga asoslanib anor salqin ichimliklarimizni iste'molga yaroqli deb topamiz. Bizning Texnostandart Nevo akkreditatsiyalangan sinov laboratoriyamizga 3 xil tadbirkordan 3 xil turdagi gazlangan ichimliklar kelib tushdi. Biz bu ichimliklarni GOST 28108/2013 yil bo'yicha quruq moddalarning miqdori, kislotalilik darajasi, gaz miqdori va spirt miqdoriga tekshirib chiqdik. Birinchi mahsulotimiz Royal anorli suvimiz. Kislotalilik darajasi 3.2%, quruq moddalarning miqdori 11.2%, gazning miqdori 0.33%, spirtning miqdori 0% ni ko'rsatdi. Ikkinchi mahsulotimiz Fresh anorli suvimiz.
kislotalilik darajasi 2%, quruq moddalarning miqdori 11.2%, gazning miqdori 0.30%, spirtning miqdori 0% ko'rsatdi. 3-chi mahsulotimiz Flavis anolli suvi, kislotalilik darajasi 6.4, quruq moddalarning miqdori 13.2, gazning miqdori 0.44, spirt darajasi 0% ko'rsatdi. GOST 28188 bo'yicha kislotalilik darajasi va quruq moddalarning miqdori uchun texnologik yo'riqnomaga murojaat etiladi. Ishlab chiqaruvchi tomonidan Royal anolli suvimiz va Fresh anolli suvimiz ishlab chiqaruvchilari bizga texnologik yo'riqnomalarni taqdim etishmadi. Flavis anolli suvimiz esa texnologik yo'riqnomalarni taqdim etdi. Xulosa qilib aytganda, texnologik yo'riqnomalar bo'yicha Flavis anolli suvimiz talabga javob beradi va iste'molga yaroqli. Qolgan ikki mahsulotimizga esa yo'riqnoma taqdim etilmadi. Mana, o'zingiz laboratoriya natijalarini eshitdingiz. Xulosa qilish har kimning ixtiyorida. Eslatib o'tamiz. Sifat nazorati ko'rsatuvi reklama huquqlaridan foydalanmagan holda tegishli davlat tashkilotlarining mutaxassislari mahsulotga xolis baho berdi. Kelgusi dasturlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.